mana bu yerda ikkita molekula uchun ymr spektrlar berilgan va o'tgan darslarimizni ko'rmagan bo'lsangiz dars boshidan birdaniga aytib ketmoqchiman biz aynan ft ft ymr haqida gaplashamiz ft mr bir nechta işte darsdan beri xuddi shu usul haqida gaplashyapmiz bu safar ham aynan ftmr spektroskopiyani ko'rib chiqamiz demak bunda birinchi moddamiz metan molekulasi va metan molekulasi uchun xos bo'lgan spektrni mana bu yerda ko'ryapmiz metanda to'rtta vodorod bir xil sharoitda joylashgan va ular shuning uchun ham bittagina signalni beradi va bu signal qanday hosil bo'layotgan edi avvalambor biz mana shu modda aniq bir magnit maydon ta'sirida ekanligini eslab olaylik aniq bir magnit maydon ta'sirida to'g'rimi mana bunday ko'rinishda ifodalashi mumkin uni biz b nol ko'rinishda ifodalagan edik va bundan tashqari mana shu vodorod bog' hosil qilgan mana bu bog'ni hosil qilgan bu bo bog'dagi elektronlar hisobiga u ekranlashadi to'g'rimi va ekranlashish magnit maydoni mana bu magnit maydonini biroz kamaytiradi ya'ni induksiyalangan magnit maydon bu magnit maydonini biroz kamaytiradi natijada esa mana bu b in edi natijada esa bizda vodorod kichikroq miqdordagi magnit maydon ta'sirini his qiladi va bu magnit maydon ta'sirini mana bunday chizishi mumkin albatta mana bunday shakllarda ifodalamoqdaman albatta magnit maydon bunday shaklda ifodalanmaydi uning o'ziga xos ta'sir qiymati bor va buni biz b effektiv deb atar edik ya'ni aynan vodorod his qilayotgan b effektiv mana shu b effektiv esa bizda bu vodorodning spinlari ikki xil energetik darajada bo'lishini ta'minlar edi va mana shu ikki xil energetik darajani belgilasak masalan alfa spin darajasi va beta spin darajasini chizadigan bo'lsam mana shu alfa va betta spin darajalari orasidagi energetik farqni aynan b effektiv belgilab berar edi mana shu ma'lumotlarni biz bir nechta darsdan beri o'rgandik endi biz mana bu molekulaga e'tibor qaratadigan bo'lsak bu yerda endi xlor atomi elektro bo'lgan atom ya'ni uning elektro uglerodnikidan katta bundan kelib chiqadiki xlorning elektro katta ke, bo'lgani uchun u elektron zichlikni o'ziga tortadi va bu elektron zichlikni tortish uglerodga ta'sir qilib xlorda delta minus qutblanishni uglerodda delta plyus qutblanishni hosil qiladi o'z Uz o'zidan uglerodda delta plyus qutblanish hosil bo'lgandan so'ng mana bu yerdagi vodorodlar ham elektron zichlikni aynan uglerod tarafga siljitadi chunki uglerodga yordam berish kerak elektron zichlik tarafdan bu esa mana bu yerdagi elektron zichlikning uglerodga siljishini ta'minlaydi bu yerda ham 3 ta bir xil vodorod mavjud va ular ham bitta signalni hosil qilishini unutmaylik bitta signal mana bu yerda keltirilgan endi mana bu elektron zichlik uglerodga siljidimi o'z o'zidan vodorod ekranlanishi yo'qoladi deyishi mumkin deyarli yo'qoladi yoki bo'lmasa qanchalikdir darajada kamayadi buni qanday tushunamiz ekranlanish deganda de biz mana bu yerdagi elektron zichlik hisobiga yuzaga kelayotgan magnit maydonni tushunayotgan edik mana shu magnit maydon mana bu b ning miqdorini kamaytirib b effektivni hosil qilayotgan edi endi bu safar xlor elektron zichlikni tortdi vodoroddagi elektron zichlik, -zichlik uglerodga o'tdi va elektron zichlik endi bu vodorodda ekranlanishni ya'ni b induksiyalanganini hosil qilmayapti demak bundan kelib chiqadiki endi bu yerda boshlang'ich b nol ta'sir qilayotgan bo'lsa mana shu b nolning o'zi ta'sir qilayotgan bo'lsa mana bunday ko'rinishda ifodalayman b nol va bizda b effektiv aynan shu b nolga teng bo'ladi demak b nolning o'ziga teng bo'ladi to'g'rimi b effektiv va bizda endi mana bu alfa va beta darajalarning orasi kengayadi ya'ni qanchalik magnit maydon ta'siri katta bo'lsa bu energetik farq ham ortadi beta energetik daraja bilan alfa energetik darajadagi farq ortadi demak delta e ortmoqda bu yerda delta e kamroq miqdorga e ega edi delta e esa bizda chastotani ko'rsatib beruvchi kattalik ya'ni e teng bizda h nu nu bizda chastota va chastota kimyoviy siljishga bog'liq bo'lgan kattalik qanchalik chastota kichik bo'lsa kimyoviy siljish miqdori ham kichik bo'ladi ya'ni spektrning mana bu tarafiga harakatlansak kichik chastota ya'ni past chastotali qismga yuramiz va agarda bu tarafga o'tadigan bo'lsak yuqori chastotaga o'tamiz yuqori mana bu chastota energiyaga bog'liq energiya mana bu holatda ortyapti to'g'rimi ekranlanish yo'qolgandan so'ng energiya ortyapti chastota miqdori ham ortyapti to'g'rimi chastota ortsa bizda kimyoviy siljish ham yuqoriroq qiymatga ega bo'ladi shuning uchun ham mana bu metan molekulasidagi kimyoviy siljish kichik qiymatlarga ega chunki bu yerda ekranlanish bor energiya kichkina bu yerda esa kimyoviy siljish katta qiymatlarga ega chunki bu yerda ekranlanish endi deyarli yo'qoldi va energiya farqi katta energiya farqi katta bo'lsa chastota ham katta va o'z uz o'zidan kimyoviy siljish ham katta qiymatlarga ega bo'ladi demak aytish mumkinki metan molekulasi bizda ekranlangan ekranlangan to'g'rirog'i metan molekulasidagi vodorod yadrosidagi proton ekranlangan elektronlar hisobiga bu yerda esa aynan shu protonning ekranlanmaganligini ko'ryapmiz ekranlanmagan ekranlanmagan demak bundan nimani tushunishimiz mumkin agarda molekulada yangi elektromanfiligi katta bo'lgan atom paydo bo'lsa shu atom elektron zichlikni o'ziga tortadi va buning natijasida elektron zichlik tortilganligi hisobiga mana bu yerdagi bog' elektronlari ham shu tarafga tortiladi va ekranlanish kamayadi ekranlanish kamaysa bu holatda mana bu b 0 endi hech qanday b induktsirlangan tarafdan kamaytirilmaydi va b effektiv kattaroq qiymatga ega bo'ladi b effektiv kattaroq qiymatga ega bo'lsa delta e kattaroq qiymatga ega bo'ladi delta E kattaroq qiymatga ega bo'lsa chastota kattaroq qiymatga ega bo'ladi chastota kattaroq qiymatga ega bo'lsa ko'rib turibsiz kimyoviy siljish yuqori qiymatlarga ega bo'ladi va bu holatni biz mana bu tasvirda ko'rishimiz mumkin bo'ladi yuqori chastotali hududda molekula ekranlanmagan bo'ladi ekranlanmagan va yuqori chastotaga ega yuqori chastotaga ega bo'lgandan so'ng yuqori kimyoviy siljishga ega bo'ladi va bunday hududni biz eski atomi bilan kuchsiz maydon deb ataymiz agarda de, molekuladagi proton ekranlangan bo'lsa unda bu proton kichik energiyali o'tishga sabab bo'ladi va bu kichik energiyali o'tish past chastotani keltirib chiqaradi past chastota esa past kimyoviy siljishga sabab bo'ladi va bunday holat eski atomi bilan kuchli maydonni ko'rsatib beradi mana bu kuchli va kuchsiz maydon haqida biz oldingi darslarimizda aytib o'tganmiz o'sha darslarni albatta boshidan ko'rib chiqsangiz bu mavzuni tushunish osonroq bo'ladi endi bunga sabab nima bo'lyapti qanday qilib molekuladagi vodorodning protoni ekranlanishi mumkin qanday qilib mana shu ekranlanish yo'qolishi mumkin bunga sabab elektromanfiyligi katta bo'lgan atomda va biz birinchi holatda metan molekulasini ko'rdik metan molekulasi bu alkan to'g'rimi uni biz mana bu yerda ko'rishimiz mumkin demak aynan shu rangda ifodalay mana bu yerda metan molekulasi keltirilgan uning protoni ekranlangan mana bu bog'dagi elektronlar hisobiga va shuning uchun ham unda past chastota past kimyoviy siljish kuzatilyapti ya'ni taxminan aytishim mumkinki yarimdan to ikkigacha bo'lgan qiymatlar aynan alkam molekulasidagi proton uchun tegishli ekan bu qiymatlarni aytib o'tdik biz kimyoviy siljish orqali ya'ni ppmlar orqali milliondan bir qismlar orqali ifodalagan edik endi ikkinchi molekulamiz bu xlor metan edi xlor metanni biz mana bu yerda qaysi modda ko'rinishida ifodalashimiz mumkin albatta mana bu modda ko'rinishida demak sariq rangda ifodalayman ko'rib turibsiz y atom bu elektromanfiy atom masalan xlor ftor bo'lishi mumkin va xlor yoki ftor bo'lgan holatda aytib o'tdik elektron zichlik xlor yoki ftorga tortilgan o'z o'zidan mana bu yerdagi ekranlanish endi kamaygan va buning natijasida aynan shu holat yuqoriroq chastotaga yuqoriroq kimyoviy siljishga sabab bo'lyapti u endi o'zining chastotasini mana bu hududda emas balki yuqoriroq chastotali yuqoriroq kimyoviy siljishga ega bo'lgan hududda taxminan ikki yarimdan to to'rt yarimgacha bo'lgan hududda namoyon qilyapti va shuni ham ta'kidlab o'tishim kerak mana bu berilgan hududlar taxminiy hududlar hisoblanadi ya'ni bu kimyoviy siljishlar masalan aynan xlormetan uchun yoki bo'lmasa di uchun di uchun aynan shu hududning ichida joylashishi shart emas biroz tashqariroqda bo'lishi mumkin lekin ko'p qism kimyoviy siljishlar aynan mana shu hududda joylashadi ya'ni bu taxminiy hudud aniq hudud emas endi bundan tashqari orada mana bunday ko'rinishdagi molekula bor va bu yerda e'tibor bering uglerod to'g'ridan to'g'ri boshqa elektromanfilig katta bo'lgan atomga bog'lanmagan bu yerda u uglerod atomiga bog'langan ammo mana shu uglerod atomi boshqa bir kislorod atomi ya'ni elektro manfiyligi katta bo'lgan atomga bog'lanyapti bu esa mana, mana bu yerda elektron zichlikning kislorod tarafga tortilishini ta'minlaydi va bu uglerodga yordam berish uchun mana bu uglerod ham elektron zichlikni bu yerga siljitadi va natijada mana bu vodorod bilan uglerod o'rtasidagi bog' elektronlari ham uglerod tarafga siljiydi ya'ni butun molekuladagi elektron zichlik mana shu tarafga biroz oqib o'tgandek bo'ladi ammo bu qiymat ekranlanishni haqiqiy to'g'ridan to'g'ri mana bu y atom bog'langan kabi kamaytira olmaydi shuning uchun ham bu yerdagi son endi ikkidan ikki yarimgacha bo'lmoqda mana bu oraliq ikkidan ikki yarimgacha bo'lyapti va yana bir bor takrorlayman men nisbiy sonlarni olganman aynan eslab qolish uchun qulay bo'lgan sonlardan foydalanganman lekin haqiqiy spektrdagi signallar ham deyarli mana shu hududlarda joylashadi ya'ni bu hududlar aniq sonlar emas nisbiy olingan demak beramız, rop, uh, mana shu aniq sonlarga yaqin bo'lgan sonlar hisoblanadi keyingi molekulaga e'tibor beramiz bu spirt molekulasi biroz yuqoriroqqa ko'tarilaman mana bu yerda spirt molekulasi keltirilgan spirt molekulasida kislorod vodorodga to'g'ridan to'g'ri bog'langan to'g'rimi to'g'ridan to'g'ri vodorodga bog'lanish bor va spirt molekulasi bilamiz vodorod bog' hosil qiladi vodorod bog' turli xil omillarga bog'liq masalan molekulaning shakliga yoki bo'lmasa qanchalik darajada bu modda miqdori ko'pligiga ma'lum bir erituvchida eriganligiga temperaturaga turli xil omillarga bog'liq va shuning uchun ham vodorod bog' ta'siri mana bu moddadagi spektr signallari katta diapazonda joylashishini ta'minlab beradi va yana shuni ham ta'kidlab o'tish kerakki vodorod bog' hosil bo'lishi mana bu vodoroddagi ekranlanishni kamaytiradi chunki u mana bu bog' elektronlarini ham kamaytiradi bundan tashqari vodoroddan elektronlarni biroz tortgandek ham bo'ladi va buning natijasida bu yerda ekranlanish kamayadi va u mana bu yerdagi alkan signaldan kattaroq qiymatga ega bo'lgan signallarni ya'ni ikkidan taxminan ikkidan to beshgacha bo'lgan oraliqdagi signallarni namoyon etadi boshqa molekulalarchi masalan mana bu molekula qo'shbog'ga ega bo'lgan molekula bu yerda bu yerda kelinglar aynan shunga o'xshash bo'lgan rangdan foydalanaman yashil rangdan uglerod atomi vodorodga bog'langan va uglerod umuman olganda vodorodga nisbatan elektromanfiyligi katta bo'lgan atom emas bu uglerod endi boshqa bir uglerodga bog'langan umuman elektromomfiyligi katta bo'lgan atomlarga bog'lanmagan lekin mana bu signallar ancha chapda joylashyapti bu haqida o'ylashning bir yo'li mana bunday o'ylashimiz mumkinki mana bu uglerod sp ikki gibridlangan bu yerdagi alkan uglerodi esa bilamiz sp uch gibridlangan sp ikki gibridlangan orbitallarda s xususiyat kuchliroq demak ular sp 3 gibridlangan orbitalga nisbatan kaltaroq va bundan bilish mumkinki mana bu yerdagi bog' elektronlari to'g'rog'i orbitallar elektronlar ham albatta o'z o'zidan uglerod yadrosiga yaqinroq bo'ladi shundan ham biz aytar edik sp 2 gibridlangan uglerod sp 3 gibridlangan uglerodga nisbatan elektromanfiyligi biroz kattaroq lekin birinchi o'rinda e'tibor bering hattoki kislorod vodorodga bog'lansa ham mana bu ekranlanish unchalik kamaymayapti lekin uglerod vodorodga bog'lanib unga mana bu qo'shbog' ta'sir qilayotganligi shunchalik ekranlanishni yo'qotib qo'yyaptimi bunday o'ylash haqiqiy javobga olib kelmaydi buni isbotlash uchun men uchbog'ni ko'rsatmoqchiman agarda uchbog'ni chizadigan bo'lsak mana bunday ko'rinishda va terminal alkindagi vodorodni ko'rsak bu holatda endi vodorod sp gibridlangan uglerodga bog'langan to'g'rimi sp va sp gibridlangan uglerodda orbitallar yana ham yadroga yaqinroq joylashgan demak sp gibridlangan uglerod elektromanfiligi sp ikki gibridlangan uglerod elektromamfiyligidan ham kattaroq bo'lishi kerak to'g'rimi bundan kelib chiqishi kerakki o'z o'zidan mana bu moddadagi vodorodning signali bu qismdan chaproqda joylashishi kerakmi ammo unday bo'lmaydida mana bu modda uchun tegishli bo'lgan signal aytishim mumkinki taxminan mana bu hududga to'g'ri keladi va bundan bilish mumkinki aynan alkenlarning signali ancha chapda joylashishining boshqa bir sababi ham bor va bu sabab haqida albatta biz keyingi darsda gaplashib o'tamiz benzol molekulasidagi vodorod haqida ham xuddi shu gapni aytishimiz mumkin benzolda ham biz vodorodning qu'sh bog' tutgan uglerodlarga bog'langanligini ko'ryapmiz keyingi darsda batafsil to'xtalamiz endi mana bu yerda ikkita molekula keltirilyapti bittasi aldegid bittasi karbon kislota aldegidda ko'rinib turibdi mana bu uglerod o'ta kuchli elektromafilikka ega bo'lgan kislorodga bog'langan va shuning uchun ham zichlik kislorod tarafga kuchli tortilgan va bu holatda uglerodga to'g'ridan to'g'ri bog'langan vodorodning ekranlanishi deyarli kuzatilmaydi deyishi mumkin chunki bu yerdagi bog' elektronlari ham o'z o'zidan uglerod tarafga tortiladi va shuning uchun ham mana bu modda endi ekranlanmagandek va yuqori chastotaga ega yuqori kimyoviy siljishga ega bo'lgan modda va uning kimyoviy siljish ko'rsatkichi aynan signalning namoyon bo'lish diapazoni taxminan to'qqizdan o'ngacha deyishi mumkin karbon kislotada bir nechta omil bor karbon kislotada e'tibor bering birinchidan vodorod kislorodga bog'langan to'g'rimi vodorod atomi kislorodga bog'langan elektron zichlik kislorodga tortiladi to'g'ridan to'g'ri bundan tashqari mana bu yerda yana bitta karbonil guruh ham bor bu karbonil guruh elektron zuchlikni bu tarafga tortadi va bundan tashqari rezonans struktura imkoniyati borligini esdan chiqarmaslik kerak ya'ni bu kislota bu yerda alohida proton ajralib chiqishi mumkin to'g'rimi alohida proton bu umuman ekranlanmagan zarracha hisoblanadi eng ekranlanmagan holat bu yakka protonning turishi va yana bir omil mana shu moddadagi kuchli vodorod bog'lar bu modda spirtlardan da ko'proq vodorod bog'ini hosil qila oladi va shuning uchun ham mana shu barcha omillar qo'shilgan holatda karbon kislotadagi vodorodning signalni juda ham kuchsiz maydonda ya'ni yuqori chastotali yuqori kimyoviy siljishga ega bo'lgan maydonda hosil bo'lishini ta'minlab beradi demak biz mana shunday holatda elektromanfilik xossasidan foydalangan holatda mana bu moddadagi ekranlanishni tushuntirishimiz ekranlanishning yo'qolishini tushuntirishimiz va bu orqali signallarning kimyoviy siljishi qayerda joylashishini tushuntirishimiz mumkin ekan